Yuzlaringni qara, qanaqa yaltirashini. Bilasizlarmi, mushuginglarni yunglari, immuniteti, ko'rimga bog'liqligini? Dr. Clouders'ni High Premium Adult lineykalarida parranda va baliq oqsili, losos yog'i, omega 3 va biotin bor. Natijada yungi yaltiraydi, hazm qilishi yaxshi bo'ladi, mushuklaringiz energichniy bo'lib, sog'lom yashaydi. Shuning uchun men Dr. Clouders brendini ko'ribini tanladim. Sizlarga ham tavsiya qilaman.